Assalomu alaykum. Siz Rustam Qosimov kanalini kuzatib bormoqdasiz. Bugungi videomizda maktab o'quvchisi 11-sinf 17 yoshlik bola maktabdan tashqari uy sharoitida uyda 3ta odam ishlatib oyiga 1000 dollar daromad topayotgan ekan. Shuni sizlarga ko'rsatish uchun biz Andijonning Paxtobodiga keldik. Ya'ni Muhammad Sodiq uchamizning uylariga keldik. Muhammad Sodiq uchamiz maktabdan tashqari mana shunday ishlamayotgan gaz balonlarini ixtiro qilib uy sharoitida, ya'ni oyiga 1000 dollar daromad topib biznes qilyapti ekan. Video davomida ko'radigan bo'lsalaring, uchamiz mana shu biznesni boshlayotganlarida qanday muammoliklar bo'lgan, daromad qanday bo'lyapti, qanday qiyinchiliklar kechgan, shularni sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Muhammad Sodiq uchamiz kimdan-kim mana shu biznesni boshlamoqchi bo'lsa, qo'ldan kelgancha uy sharoitida biznes qilishni ko'rsataman, o'rgataman deyapti. Albatta, biznes boshlamoqchi bo'lgan, maktabdan tashqari ko'p bolalar bor, mana bekor yuradi. PlayStation, sang'iralar ko'chada yuradigan bolalar ham bor maktabdan tashqari. Xuddi shunday bolalarga o'zim biznes qilib o'rgataman deb qo'ldan kelgancha yordam beraman deyapti. Video davomida ko'radigan bo'lsalaring, sizlarga o'zi biznes qilayotgan, ya'ni penoblok ishlab chiqarish biznesini sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Videomiz yoqsa klass tugmasi bilan baholab qo'yasizlar. Videomiz yoqmasa dislayk, o'z fikringizni kommentariyaga qoldirib, kanalimizda mehmonlar bo'lsa, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasizlar. Biz videolarimizni boshlaymiz. Mana biz o'z videolarimizni boshlab o'tdik. Muhammad Sodiq uchamiz. Assalomu alaykum hammaga. Ko'pchilik tanisa ham kerak, tanimaganlar bo'lsa, men Vodiy Abdullo kanalining adminiman. Ya'ni internet ham bloglik qilib turasiz, ha? Muhammad Sodiq uchamiz uy sharoitida mana boshlanganiga 1 oy bo'libdi, maktabdan tashqari mana shunday penoblog ishlab chiqarib oyiga 1000 dollar daromad topyapti ekan. Ko'ray ekanlaringda uy sharoitida bu yerda nechta penobloglar bor? Obshi 7000 ga yaqin. 7000 ga yaqin penobloglar quyib odamlarga, ya'ni xalqimizga mana shunday chiroyli mustahkam pishiq penobloglarni yetkazib beryapti ekan. 7000 ta bu hammasi zakazga bo'lsa kerak, ha? Zakazga. Qatga zakaz qilingan? Qashqadaryo, Sirdaryo, keyin o'zimizga 1.5 mingta, 2.5 mingta, 5 mingta, past 7 mingga yaqin zakaz oldi. Bundan buyog'i yana telefon qilib so'rashyapti. Namangandan kelishdi kecha, 1.5 mingta yaqin ularga jo'natamiz. Qo'yingki, hozir qayga sotaylik deb o'tirmayapmiz, Allohga shukr. Alloh beryapti. Hammasi faqat zakazga 7000 ta. Boshlaganingizga 1 oy bo'ldi, ha? Mana boshlaganingizga mana shu penoblok biznesini 1 oy bo'libdi. Boshlaganingizda mana pulni kredit olganmisiz yoki kimdandir olib turganmisiz? Qanday qilib boshlagansiz mana shu biznesni? Allohga shukr, men kreditga anaqaman yaqinlashmaganmiz, kredit olmaganmiz. Faqat 1000 dollar atrofida pulim bor edi uyda. Men misol har oy topgan pulingizdan kapitalga solib turasiz-ku, 1000 dollar atrofida shunday qilgan. Yaxshi oylar YouTube'dan ham yaxshi daromad kelib qolib, yana bir 900 dollar YouTube'dan kelgan, 1900 dollar. Yana kimlardandir berib qo'ygan pullarim bor edi. 2000 dollar bilan ishni boshladim. 2000 dollar bilan. Demak, YouTube'da ham daromad qilib turasiz, maktabdan tashqari penoblog biznesi bilan ham shug'ullanasiz, ha? Mana ko'rayotganlaringda ish jarayonlari video davomida sizlarga mana shu ukamiz penoblog chiqarayotganini, qanday ishlab chiqarayotganini sizlarga ishlash jarayonlarini ko'rsatib beramiz va chiqarayotgan mahsulotini o'tda yoqib ko'rsatib beramiz, ya'ni yong'inga chidamliligini, shum, ya'ni shovqinga chidamliligini, pishiqligini sizlarga barchasini eksperiment jarayonlarida ko'rsatib beramiz. Ya'ni Muhammad Sodiq undan oldin qaysi bizneslar bilan shug'ullangansiz o'zingiz? Undan oldin penoblog biznesdan tashqari biznes bilan shug'ullanmagan, maktabda o'qirdimda. Biznes qilmagansiz, ha? Maktab biznes dedi. Mana boshlanganingizga 1 oy bo'libdi, qancha daromad topdingiz mana shu 1 oyda ichida? Endi obrotdan chiqarib ko'rmadimda, obrotda bor, ammo 1000 dollar atrofida foyda bordir meni hisobimda, chunki bittasi 2000 dan foyda qilganda ham 7000 atrofida obrotda. 7000 atrofida 1000 dollar daromad topdingiz-da 1 oyda ichida. Общий pulda 2000 dollar pul tikansiz. Mana hozirgi kunda ko'p odamlar men o'zimga savol beradi. Aka, shu 1000 dollar, 1.5 ming dollar, 2000 dollar bilan qanday biznes qilsam bo'ladi deb menga juda ham ko'p savollar tushadi. Ya'ni ozroq pul bilan katta daromad topish, qanday biznes qilsak katta daromad topamiz deb ko'pchilik savol beradi. Bundan tashqari ko'p maktab o'quvchilari maktabdan keyin bo'sh bo'ladi-da, o'yin qaroqlik qilib bo'sh bo'ladi. Shularga boshlanishiga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Penoblog biznesini boshlamoqchi bo'lsa, nechta pul bilan boshlaydi? Shu biznesni o'rgatasizmi? Shu haqida ma'lumotlar bersang. Shu bu ishga qiziqib turgan, xullas,
özünün vaxtını bekarchilikka sarflamasdan biz kimlardir ish bilan ta'minlab, endi tadbirkorlik qilmoqchi bo'lsa, bu ishni olib borib o'rgatib o'rnatib beramiz. Bu pinolarda qoliblarini komplekt holatda bo'ladi. 10 million so'm bo'ladi olib borib o'rnatib, aniq berishimiz, ko'rsatib berishimiz. O'zingiz o'rgatasiz. O'zimiz borib o'rgatamiz. Yo'q, men yo'qsa ustozim borib, ustoz akam borib aniq beradi. Ha, mana 10 million so'mning ichida nechta qolib bo'ladi? Uchta qolib bo'ladi. Oltita qolib, penablo qoliblari. Kompressor bo'ladi, pena bachok bo'ladi, mikser. Hozir ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana bunisi mikser, ya'ni aralashtiradigan pena blokda. Mana bunisi pena bachok, ya'ni gaz balon. Suv bilan mashinani raysa kirib beradi. Aralashtirib beradi. Buni ham o'zingiz ixtiro qilsiz-a, gaz balonni. Juda ham chiroyli chiqibdi. Ammo epladik. Eplandi. Bundan tashqari kompressor bo'ladi. Mana shu 1000 dollarning ichida, to'g'rimi? Ha, va bachok ham bor. Mana 1000 dollar pulni tikib, hamma narsalarini oladigan bo'lsa, oboratga necha pul tikadi? Oboratga men 1000 dollar pul tikdim. Endi 500 dollar ham, masalan, mana boshlanishga, deng? Pulni chiqarish uchun 600 dollar pul ketadi. 600 dollar, deng? 600 dollar bilan 1000 ta pulni chiqaradi, keyin uni 1000 tani 8.5 millionga sotadi. O'rtada 2 yarimda foyda. Demak, boshlanishiga shu 1.5 ming dollar, 1600 dollar bilan mana shu penablo biznesini boshlasa bo'lar ekan-da, ha? Mana penablo biznesini qayerdan g'oya keldi mana shu biznesni boshlashga? Kimdan maslahat berdimi? Bizim akam 3 yildan beri Andijonga birinchi olib kelgan odamlardan. Aha, penablo dedi. 3 yildan beri shu ish bilan shug'ullanib, hozir ham bu ishni qilmay qo'ydi, ya'ni boshqa ishlarga o'tib ketdi. Ya'ni bu menga topshirdi dedi bu narsani. Buni men yurityapman, xudo xolasa, 1 oy bo'ldi mana ochib boshladi. Allohga shukr, yomon bo'lmayapti, ketyapti. Yaxshi-da. Ketyapti. Mana ko'ryapsizlar azizlar, kimda-kim mana shu pena blog biznesini boshlamoqchi bo'lsa, Muhammad Sodiq ukamiz qo'ldan kelgancha kimda-kim o'rganaman desa, yordam beraman deyapti. Qo'ldan kelgancha Muhammad Sodiq. Ko'ryapsizlar mana pena bloglar. Endi O'zbekiston bo'yicha kim o'rgataman desa, yordam beraverasiz-a. Mana yaqin kunlarda Samarqandga yetamiz, 2 tushlik hamamiz qilib bering deyapti. Samarqanddan? Qoraqalpog'istondan ham Nukus shahridan zakaz qilishadi. Zakaz qilishadi. Ketamiz. Misol uchun vodiy bo'ylab dastakamiz yepul, qoliblarimiz, sanularimizni voha bo'ylab kelishilgan bo'ladi, ya'ni 50 kelik bo'ladi. Agar ulardan tezroq zakaz qilsa, masalan 4 odamnikini olib kelsak, masalan 3 millionga borib bersa, 3 millionni 4 ga bo'lib qo'yamiz. Ya'ni yo'lkirasini yutib qoladi. Yo'lkirasini yutib qolinadi. Endi chiqarayotgan mahsulotlaringizni pishiqligini sinab beraylik. Endi boshlanishiga yukni ko'tarishini bir qator sizlarga ko'rsatib beramiz. Ya'ni mana shu pena bloklar. Bu pena bloklar nimaga ishlaydi? O'sha asosiysi uyni ko'targani. Hozirgi kunda ko'pchilik xomg'ish, pishiqishdan foydalanilyapti. Ya'ni pena blok xomg'ish pishiqishga nisbatan uy ko'tarilishi ham tezroq, ham ekonomichni tezroq bitadi va pishiq. Issiq, issiqqa chidamli. Yozda misol uchun sabada bo'ladi, qishda issiq bo'ladi. Bitta pulta bilan ham bo'ladi. Ko'rayotganlaringizni hozir miqoq qilgan mana. Burasi og'ir ekan hozir. 15 kilo. 15 kilodan ham ko'p ishga. 15 kilodan og'irroq. Yukni bemalol ko'taryapti. Ya'ni tushib, har qanday o'zgarishlar bo'lgani yo'q. Yukni ko'tarishini o'zlarini ko'ryapsizlar. Endi sizlarga bitta blokni, ya'ni pena blokni yoqib ko'rsatib beramiz. Muzga qo'yib beramiz. O'tga qanday chidamliligini. Birinchi yoqib beraylikmi? Yoqib ham ko'rsatib beraylik. Endi mana yondirilar ekan, blokni yondiraylik. Bu blokni ham. Ko'rakalarini undan oldin ham bir qator yoqib ko'rsatgan edik. Yana bir sizlarga yoqib ko'rsatib beramiz. Hozir tepasiga bizim quyiladi. Ya'ni bu o'tga chidamliligini. Sizlar ham mana shunday pena blok uyda ko'taradigan bo'lsalaring, natijasini ko'rasizlar. Qanday holatga keladi o'tga yoqiladigan bo'lsa. Bo'ldi. Va ukamiz chiqar ekan pena bloklarni pishiqligini holatini ko'rasizlar. Voy, issiq rasa beryapti-ku, ha? Mana pena blok suvda cho'kmaydi, o'tda yonmaydi. Hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Qanday bo'lsa, xuddi shunday o'z holatini o'zgartirmaydi. Ko'rasizlar, hech qanday o'zgarish bo'lgani yo'q. Pena blokda bundan tashqari shumga, ya'ni ovoz. Har tomonda sizlarga ovozini ham moslab beramiz, ya'ni sinab beramiz. Hech qanday ovoz, shum degan narsa bo'lmaydi pena blokda uyni ko'taradigan bo'lsalaring. Buni endi ichini ham aralab ko'rsatib beramiz, endi ichiga o'tganmi yo'q. O'tgan, o'tmaganligini. Aralab ko'rsatib beramiz. Ha, unaqami bo'lmaydi. Endi bir qator sizlarga uchamiz chiqar ekan pena bloklar aralab ham ko'rsatib beraylik. Shu qatori kimda-kim
Pena blog biznesini boshlamoqchi bo'lsa, pastdagi telefon nomerga aloqaga chiqarasizlar. Bundan tashqari Muhammad Sodiq ukamni chiqarayotgan Pena bloglardan ham olmoqchi bo'lsalar, uyni ko'tarmoqchi bo'lsalar, pastdagi telefon nomerga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Yaqindagina qo'yilgan blogimiz o'zi bu mana. Aha. Aralari. Ya'ni qulayligiga arrada aralasa ham bo'laverar ekan-da. Aralasa bo'laveradi. Ya'ni har qanday shaklga olib keltirsa bo'laveradi. Ham yengil, ham pishiq, mustahkam. Ko'tarib, bunda uyni ko'tarish, ko'tarishga ham juda ham oson. Bo'ldi. Aramiz kichkinaligi uchun juda qiyin bo'lyapti. O'sha tagiga narsa qo'yilmadi-da bitta. Ichini ko'ringlar, ichiga o'tmagan. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Issiqlik ham yo'q ichiga. Mana ichini bemalol ushlab ko'rsatib beryapmiz, bo'ldi. Endi sizlarga mana og'irlik jihatidan, o'tda yonish jihatidan, yonadim yonmaydim jihatidan ko'rsatib beraman. Endi ovoz jihatidan sizlarga ko'rsatib beramiz, ya'ni shum. Mana musiqamizni qo'ying. To'xtatdinglar mana. Oddiy telefonda musiqa qo'yildi. Ovozni eshityapsizlar. Endi penabloydi o'rtasini o'yilgan telefonni qo'ydik. Ovoz jihatidan e'tibor beringlar. Yaxshilab e'tibor beringlar. Вообще ovoz yo'q. Ko'rasizlar. Shum degan narsa bo'lmaydi. Mana endi o, bekitdi. Ovozi. Bitta men eshitmayapmanmi yoki sizlar ham eshitmayapsizlarmi ovozni? O'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ko'rasizlar, shum degan narsaga ham juda ham mustahkam. Bo'ldi. Telefonni olib qo'yaylik, ichida qolib ketmasin. Mana. Ovoz jihati ham ko'rsatib berdi. Endi suvda cho'kmasligini ko'rsatib beramiz. Mana bachoylarda oddiy suv, bu esa pena blok. Hozir suvga solib ko'rsatamiz. Mana suvga solinyapti, suvga cho'kkani yo'q. Siz ko'ryapsizlar, suv tepasiga chiqib qoladi. Suvda emgani ham yo'q. Pishiqligi juda ham mustahkam. Albatta, bu suvga cho'ymaydi, chunki o'zi suvda ham o'zi asosan siz ko'rsatgan hojati, chunki uyni qurgandan keyin hech kim uyga suv to'ldirmaydi, to'g'rimi? Ha, to'ppa to'g'ri aytasiz. Uyda suv to'ldirmanglar, yashanglar. Samsung bilan olib kelib urmanglar uyda. Tushunarli. Yashash uchun qurilgan endi uylar endi. Video davomida penabloyda ko'tarilgan uylardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. 2 etajli, 3 etajli penabloyda qurilgan uylar ham bor. Anjonni katta ko'rayotgan bo'lsanglar, bir 10 etajdan oshib bo'lsa kerak, zani mana shu penabloyda qurilibdi. Penabloyda. Biz sotolmay qolibmiz, bilmay qolibmiz buni penabloy olishini. Kimlardir bizdan boshqa odamlar penabloy chiqaruvchilar sotibdi ularga. Biz bilmay qolibmiz, lekin xursand bo'ldim. Ya'ni bizning mehnatimiz natijasi ko'rsatilgan. Natijasi bo'lyapti ekan. Masalan, biz maqsadimiz hozir odamlarga ko'rsatish, bu bloydan uy sotsa bo'lishini, bu bloy sifatliligini ko'rsatib berish harakatidamiz. Tushunarli. Bundan tashqari mana kimda-kim mana uyda o'g'li shu maktabdan tashqari bekor bo'ladigan bo'lsa, kimda-kim mana shu pena blog biznesini boshlamoqchi bo'lsa, ukamiz yordam beradilar. Hamma yerda o'rgatib o'rasiz, ha? Yordam beramiz, o'xatamiz. 3 ta odam ishlaydimi bunda? 3 ta odam ishlaydi, ha. 3 ta odam ishlasa bo'ladi, lekin 3 ta odam ishlasa ham nima deydi? Qiynalmaydi-da, bab ash pul beriladi. Donasi 1000 so'm bo'lgandan keyin 300 so'm qo'ysa ham ash pul beradi 3 odam. 200 so'm qo'ysa ham ash pul beradi. Boshlanishiga maktab o'zingiz bunday quyib boshlasa bo'laveradi, ha? Beramiz. Bor o'rgatib beriladi. Endi ukamiz asosiysi maktabda bo'lganligi uchun o'zlari ishlamaydi, ya'ni odam 3 ta odam olib kelib, odam ishlatib, mana shu biznesni qilyapti, to'g'rimi? Endi sizlarga pena blog biznesini, ya'ni quyilish jarayonini ko'rsatib beraylik, qanday quyilishini. Bir qator quyib ko'rsatib beraman. Mana hozir tayyorlanish jarayoni. Bu suv, aka. Suv. Bozi gips qo'shilyapti. Va qum qo'shilyapti. So'ngra sement qo'shiladi. Uzoqroq tursak. So'ngra oxirida pena qo'shiladi. Ya'ni ko'pik. Sementda. Bo'ldi. Endi aralashtirish jarayoni. Bo'ldi aka.
Hazır nima solini yaptı? Pena. Ha, pena kopi. Yani bu pena gaz balondan çıkıyordu. Ana. Ana şu gaz balondan pena çıkıyordu. Bir günde kaçta pena bol işlep çıkarsa buladı? 300 de. 300 de? 300 de. Tan arka nesplik doğru geliyor her bittiyse. Pena bol. Var yani 6 milyon doğru geliyor. 6 milyon doğru geliyor. Neçin bilen satılı yaptı? 8 yarım milyon. 8 yarım milyon da. Pena bol bilir satılı yaptı. Aralaştırdıkları yanıyor ha. Bana aralaştırıp olundu. Yine kalıplarına kuyuladı. Bana şu halette 15 10 minutta kuruydu. Bunlar ise tayyor katı bölgen pena bulabilirler. Hazır bunu hem çıkarıp korsatalım. Burada olana kadar yap. Çıkarırsam benim kızım cüda sattı. Hani bulut gerekeni yıksayan burası. Lekin bizi korpulamaz bunu kalmaz. Çünkü o yine vakti uçayıp olarken. O da vaktini okul etti o. Şöyle bana metten çıkarıp koyuladı. Çıkarım o kadar çok da. Nerede var mı satalım? Boşatılıyor. Daha hazır. Hı. Şu pena bloklar tayyor. Üyünün kotarış üçün. Öz çıktığına hazır yine çıktı bana. Sen de çıktı değil mi? Sonra bunu kurutuşka koyuladı. Ben de koyup durar öyle ama. Vaktin çalış tura verir ben şu yetim. Bana sizler, sizlerge koldan kengençe ülkemizden kandı manaşı biznesi başlaganlığında kursatı utkettik. Kimde kim kızıksa ülkemiz buna bağlamak için olsa pastaki telefonu ömürge alakaya çıkılar. Sizler bile her dönemde Rüstem Kasımov böyle. Sağ olun.